Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Vulqon universal drabilkalarining YouTube'dagi rasmiy kanaliga xush kelibsiz. Bugungi video roligimizda 4 kilovat 3000 oborotli motor bilan jihozlangan 3 fazali drabilkamizni ko'rsatib o'tamiz. Ushbu drabilkamizni Tojikistonlik akalarimiz zakazlari bo'yicha yasagandik. Hop. Drabilkamiz mana bunda himoya vositalari bilan jihozlangan, ya'ni zashniklar bilan. Ha, 3ta fazadagi tok ko'rsatib turadi. Bu yoqda 3ta fazadagi tok ko'rsatib turadi. Mana motor ishlaganda qancha amper tok tortayotganini mana yoqamiz. Ha. 207, 208 amper tok tortayapti. Bu apparatda motor haqida ma'lumotlar hamda dastgohni himoya vositalari bilan jihozlangan. Dastgohni ishga tushish uchun yashil knopkani bosamiz. Demak, videomizni boshlaymiz. Qizil esa o'chiradi. Natija. Maydalangan somon turibgan razmeri mayin. Xo'p. Mana setkasini ko'rsatib o'tamiz. Mana shu setkadan chiqmoqda. Bundan tashqari dastgohda don maydalash uchun yormar hamda kepak razmerda maydalab beradigan setkalari ham mavjud bo'ladi. Xo'p. Agar sizga ham mana shunday dastgoh kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga telefon qilishingiz mumkin. Dastavkalamiz vodiy ichida va Toshkentgacha bepul. Kanalimizni kuzatib boring, yangiliklarimizni kutib boring. O'zbekiston o'ylab Tojikiston qirg'iziga yetkazib berdi. Ha, dastavkalarimiz bu qo'shni viloyatlar hamda qo'shni respublikalarga ham imkon qadar chiqarib beramiz.